assalomu alaykum etv telekanalida yangiliklar informatsion dasturi studiyada gulzora abdullayeva bugungi kunda mamlakatimizda tabiatga bo'lgan munosabatni tubdan o'zgarayotgani bu boradagi madaniyatni yuksaltirishga odamlar qalbida tabiat boyliklariga mehr oqibat hissini mustahkamlashga xizmat qilayotgani bilan ahamiyatli yam yashil va ko'rkam nihollar o'zgarayotgan ellikqalaning husniga husn qo'shmoqda ellikqala tumanida har bir odamga yigirmata ko'chat aksiyasi davom etmoqda joriy yilning 24 fevral kuni Qala tuman bir guruh yoshlari tashabbusi bilan jaloliddin manguberdi istirohat bog'ida 200 yuz nafardan ortiq yoshlarimiz tomonidan 2000 dan ortiq mevali va manzarali daraxt ko'chatlari o'tkazildi kokalamzorlastirish obodonlashtirish yoshlarga e'tibor hamma eshitgan chiqasiz to'g'rimi Ammo shuning uchun kuch g'ayrat tilayman hammangizukbizahana yordamga keldik sizlarga charchamanglar shuningdek ko'chat ekish ishlarida nafaqat yoshlar balki tuman hokimligi vakillari ham faol ishtirok etib bu jarayonda yoshlarga bosh qosh bo'lishdi haqiqat, yosh avlodni milliy qadriyatlarimizga hurmat ruhida tarbiyalash ular qalbidan mehr oqibat xayr saxovat kattalarga izzat tabiatni e'zozlash tuyg'ularini yanada kuchaytirishda bu kabi o'tkazilayotgan aksiyalarning ahamiyati katta ushbu aksiya hozirda butun mamlakatimiz bo'ylab davom etmoqda mana bugun 50 ellikqala tumanimiz har bir yoshga 20 ko'chat eko aksiyasi davom etmoqda bunda bizning institutimiz ya'ni nukus mamlakatlik pedagogik institutining illik talab pedagogika fakulteti talabalari ham faol qatnashmoqda. bugun mana jaloliddin manguberdi nomidagi mana shu bog'da har bir yosh yigit qiz 20 tupdan ko'chat ekish eko aksiyasining ko'ngillisi sifatida mana shu yerda o'zining hissasini qo'shmoqdalar kayfiyatlar juda ham a'lo havo ham ajoyib har bir yoshni mana shu eko aksiyaga taklif etib qolamiz darvoqea ushbu har bir yoshga yigirma tub nihol aksiyasi o'lkamizda ekologik atrof muhitni ko'kalamzorlashtirish maqsadida amalga oshirilmoqda ma'lumot o'rnida aytadigan bo'lsak statistikaga ko'ra bir yilda dunyo bo'yicha bir yuz o'ttiz ming kvadrat kilometr maydondagi daraxtlar kesiladi bu o'n yetti mingta stadion sathiga teng bu yo'qotishni kompensatsiya qilish maqsadida dunyoning barcha mamlakatlarida bunday aksiyalar tez tez o'tkaziladi e'tiborlisi har bir ko'chat hududning iqlim sharoitidan kelib ekilmoqda bu hududlarning yanada ko'rkam va obod bo'lishini ta'minlaydi yana bir muhim jihat mazkur oylik ellikqala tumanining mahalla va ovullarida yashovchi nogironlar yolg'iz qariyalar ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga ko'chatlar hashar yo'li bilan ekib berilmoqda ushbu muhim jarayonda esa bizning yoshlarimiz doimgidek faol qatnashib jonbozlik ko'rsatishmoqda bizdagi ma'lumotlarga qaraganda bu, bu aksiya bir martalik PR tadbir emas har yili an'anaviy ravishda kuz oktyabr dekabr va bahor fevral aprel oylarida mazkur aksiya o'tkazilishi rejalashtirilgan chunki o'zbekistonda daraxt ekish uchun bo'sh joy qolmaguncha bu aksiyani davom ettirish maqsad qilingan shunday ekan barchani ushbu aksiyada faol bo'lishlarini xohlardik ko'chat ekish ishlari yurtimizda hali davom etadi va biz bu mavzuga yana qaytamiz tumanimizda ko'chat ekish bo'yicha yigirmata ko'chat ekish bo'yicha eko aksiya bo'lmoqda bunda bizning illiqqala tibbiyot kollejimiz ham faol qatnashmoqda biz bunday eko aksiyaga hissamizni qo'shayotganimizdan juda xursandmiz va barcha yoshlarni bunga chorlab qolamiz yurtimizda tadbirkorlik sohasini qo'llab quvvatlashga alohida e'tibor kuchayayotir mazkur tarmoq nafaqat yalpi va ichki mahsulotlarni shakllantirishda asosiy bo'g'in balki aholi bandligi va daromadlar manbaining farovonlikka erishishning muhim omiliga aylandi mamlakatimizda tadbirkorlik faoliyatini boshlash istagi bo'lganlarni qo'llab quvvatlash ayniqsa yoshlarning bandligini ta'minlash ijtimoiy iqtisodiy taraqqiyotning ustuvor yo'nalishlaridan biri xalq turmush darajasi va sifatini yuksaltirishning muhim sharti sifatida belgilangan va bu borada jadal ishlar amalga oshirilayotir xususan ellikqala tumani qirqizobod ovul fuqarolar yig'inida ham tadbirkorlarga yaratilayotgan imkoniyatlardan unumli foydalanayotganlar dalaygina shulardan biri yosh tadbirkor qahramon sharipovdir shu qirqizobod ovul fuqarolar yig'inida shunday sexlarni ish boshladik ikki ming o'n to'qqizinchi yil xalq bankidan ellik millionlik kredit olib yetti foizli yoshlar kelajagimiz dasturidan chiqarib bergan prezidentimiz yaratib bergan imtiyozli kreditdan oldik biza yana ish faoliyatimizni akva plastik ishk romlari va mebel jihozlarini ishlash Nesinde e, faydalandık, aldık, yer ettik, halkımıza yer bir iş nemiz var. E, hazırda e, bizer bir iş, işçi ordumuz var. Gelecekte işini yine faaliyetimizi kime yeterip e, yine işçi ordularını aç planımız planımız var. Kuday halası. qahramon masharipov 2019 ming yil xalq banki elliqala tuman filialidan 50 million so'm miqdordagi kredit mablag'larini olib hozirda bu yerda plastik oyna eshiklar mdf eshiklar yasaydigan sex faoliyatini yo'lga qo'ydi yurtimizda tadbirkorlarning safi kengayib borayotgani iqtisodiyotdagi hissasi jadal o'sayotgani ularning erkin faoliyat yuritishi uchun barcha zarur shart sharoit yaratilayotgani tufaylidir desak aslo mubolag'a bo'lmasa kerak tadbirkor ushbu sexda hozirda 5 nafar yoshlarni ish bilan band qilgan bu esa o'z o'rnida ovuldagi yoshlarning bandligini ta'minlash bilan bir qatorda tadbirkorning o'z oilasiga qo'shimcha daromad kirishida muhim ahamiyat kasb etmoqda darvoqe bugun mamlakatimizda yoshlar kelajagimiz davlat dasturi asosida tadbirkorlikni rivojlantirish ishbilarmonlik muhitini yanada yaxshilash yoshlarni mazkur sohaga keng jalb qilish bo'yicha keng ko'lamli ishlar amalga oshirilayotgani aholi turmush tarzini yaxshilashda muhim dasturul amal bo'lmoqda tan olish kerak yurtimizda qahramon masharipov kabi yosh tadbirkorlarning faoliyat yuritishi mamlakat iqtisodiyotining barqaror rivojlanishiga munosib hissa qo'shmoqda Ayna kestere dans açıldı. Üzerimizde kalkozda. Burun Bostan şahırına 4 kilo baradık. dedik. Ağzı siyekimiz tayar. Kalkozun içinde. Şaraitler yakışı. Bitirip ver tutdular. Ayetken razmiyelik ise işler ver tuttu. Siyekimiz hemmemiz işçilere bağ. Burunları dört yıl ye, bir yıla bara dedik. kala bara dedik. Ağzı yine 50 nemizde. Ellik özünde kalkozda. Kesip ver tuttuk. Kırk kız evet. özünde. otazesakasib boradi vaqtni yo'qotiymiz oilani kattailamiz yana ishti ishimizga ketaveramiz sexlarimiz yaxshi yosh avlodni qaysi sohani egallashi iste'dodi bilimi ayni maktab chog'larida belgilab boriladi maktablarda turli tadbirlar <laughs> ochiq darslarning tashkil qilinishi esa o'quvchilarning darsga bo'lgan qiziqishini orttirmoqda ayni kunlarda elliqala tumanining barcha ta'lim muassasalarida matematika fan oyliklari davom etmoqda bugungi kunda kelajak avlodni ertangi kunimiz bo'lmish yoshlarni bilimli o'z tengdoshlari bilan tenglasha oladigan yetuk bilimga ega qilib tarbiyalash bugun har birimizning asosiy vazifamiz demakdir o'quvchi yoshlarni har bir fandan bilimli tafakkur olamini boyitib kelajakda komil farzand bo'lib yetishlarida jon kuyar pedagoglarning o'rni beqiyosdir fevral oyi matematika va informatika fan oyliklari sanaladi ushbu fan oyliklari munosabati bilan maktabda ochiq darslar bayram tadbirlari sifatida o'tkazib kelinmoqda jumladan ellikkala tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 62 umumiy o'rta ta'lim maktabida matematika va fa informatika fanidan yuqori saviyada ochiq darslar tashkil qilindi ochiq darsda o'quvchi yoshlarga malakali pedagoglar yuqori mahorat bilan mavzuni mazmunli qilib ochib berdi matematika fanidan 5 sinflarga kasrli sonlarni qo'shish va ayirish mavzusida ochiq dars tashkil qilindi ochiq dars o'quvchi yoshlarga mavzuni yanada chuqurroq anglashga ma'naviy dunyosini boyitishga tafakkur olamini yuksaltirishga zamin yaratadi mazkur darsda o'quvchi yoshlarni bilimlarini sinash uchun mantiqiy amallar yordamida bajaruvchi misollar bir biridan qiziqarli masalalar orqali ustozlardan olgan bilimlarini ko'rsatib berishdi shuningdek ochiq darsda yangi innovatsion texnologiyalardan foydalanildi ayniqsa ko'rgazmali qurollar bilan dars o'tilgani o'quvchilarning e'tiborini tortib ushbu fanga qiziqishlarini yanada oshirdi darsni mustahkamlash uchun o'quvchilarga mavzu yuzasidan savollar taqdim qilindi o'quvchilar ushbu savollarga hech ham qiynalmasdan javob berishdi bu esa o'z o'rnida o'quvchilarni qadar ziyrak chaqqon va hozir javob ekanligidan dalolat beradi guvohi bo'layotganingizdek ochiq darsni maktabning malakali pedagoglar jamoasi baholab va tahlil qilib borishdi ellikqola tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 62 ikkinchi umum ta'lim maktabida fevral oyi matematika va informatika oyligi bo'lganligi sababli beshinchi sinfida ochiq dars o'tdim mavzu o'inli kasrlarni qo'shish va ayrish mavzusida ochiq dars o'tkazishimdan maqsad matematika fanini bundanda chuqur o'rgatish hamda o'quvchilarimiz buyuk matematik bo'lib yetishishiga biz qo'ldan kelgancha harakat qilamiz xuddi shu kuni maktabda informatika fanidan fayllarni ishlash mavzusida ochiq dars o'tkazildi bunday ochiq darslar umuman olganda yangi texnologiyalardan boxabar bo'lib ulg'ayishlariga zamon bilan ham nafas bo'lib voyaga yetishlar uchun poydevor bo'ladi deishimiz də mumkin hech ham ikkilanmay o'qituvchi mazkur ochiq darsda o'quvchi yoshlarning e'tiborini tortgan tomoni yangi texnologiyalar asosida o'tgani bo'ldi deyishimiz mumkin ochiq darsda fayllarni ochish bilan birga kompyuterni mukammal o'rganish bugungi kunda kerakligi nafaqat ushbu ishda ishlovchilar balki barcha kasb egalari bilishlari haqida fan o'qituvchilari tomonidan ta'kidlab o'tildi mazkur ochiq darsda o'quvchilar bilmagan o'zlarini qiziqtirgan savollarni o'qituvchilarga berishdi va o'zlarini qiziqtirgan savollarga javoblar olishdi ushbu sohani rivojlantirish yosh avlodni yangi innovatsion texnologiyalarni mukammal bilishlari va uni o'rganish bugungi kunning asosiy vazifasi hamda zamon talabidir chunki yosh avlodni bilimli ma'rifatli komil inson bo'lish bilan birga yangi innovatsion texnologiyalardan foydalana olishlari kerakligi ge, nazarda tutilgan bu kabi ochiq darslar o'quvchilarni bilimlar bazasini boyitishga fanlarni o'zlashtirishga tafakkurini yanada yuksaltirishga xizmat qilibgina qolmay kelajakda qaysi kasb egalari bo'lishlarini ham aniqlab beradi shunday ekan vatanimizga hissasini qo'sha oladigan boshqa tengdoshlarimiz kabi bilimli ular bilan bemalol bellasha oladigan shaxs bo'lib yetishsak bo'lgani buning uchun esa bizdan faqat va faqat o'qish talab etiladi zero bilimli inson xor bo'lmas qala tumani <tək> xalq ta'lim bo'limiga qarashli 62 umumiy o'rta ta'lim maktabida fevral oyi matematika va informatika fan oyligi bo'lib men to'qqizinchi a sinf o'quvchilariga informatika fanidan fayllar bilan ishlash mavzusida ochiq dars o'tdim ochiq dars o'tishimizdan maqsad muhtaram prezidentimizning besh tashabbusda ko'rsatilgan uchinchi tashabbus ya'ni aholi va yoshlar o'rtasida kompyuter texnologiyalari va internetdan samarali foydalanishi uchun biz o'quvchilarimizga mana shunday ochiq darslarni tashkil qilganmiz ochiq darslar o'tkazilishdan asosiy maqsad o'quvchilar tafakkurini yanada boyitish hamda yosh pedagoglarning ta'lim berish mahoratini oshirishdan iboratdir kuni kecha eliqala tuman xalq ta'lim bo'limiga qarashli o'n uchinchi sonli maktabda ham ana shunday ochiq darslar tashkil qilindi ochiq dars oltinchi sinf o'quvchilar o'rtasida bellashuv sifatida o'tkazildi ochiq dars maktabning bir guruh pedagoglar tomonidan kuzatib baholab borildi mazkur dars davomida o'quvchilar matematika fani barcha fanlarga aloqadorligi har qanday sohada matematikaning ulkan o'rni borligi haqida aytib o'tishdi o'quvchilar matematika fizika chizmachilik va bir qator fanlar haqida ko'pgina ma'lumotlar aytib o'zlarining bilimdon ekanliklarini ko'rsata bilishdi o'quvchilar tomonidan raqamlarning qiymatlar haqida sahna ko'rinishi namoyish qilishib ochiq darsga yanada ko'tarinki kayfiyat ulashshdi malakali pedagog ochiq dars davomida turli ko'rgazmali qurollar hamda metodlardan foydalanib o'quvchilar bosh qotirma yechib o'zaro kuch sinashdi va o'zlarining hozir javobliklarni hamda ziyrakliklarini ko'rsata bilishdi turli savol javoblar qiziqarli bosh qotirmalar o'quvchilar uchun yanada qiziqarli hamda foydali bo'ldi desak hech adashmaymiz ochiq dars yakunida faol qatnashgan har bir o'quvchi maktab ma'muriyati tomonidan faxriy yorliqlar bilan taqdirlandilar o'tkazilgan ochiq darsdan maktab pedagoglari juda mamnun ekanliklarini ta'kidlab o'tishdi ana shunday ochiq dars maktabning boshqa sinfida ham tashkil qilindi bunday ochiq darslar o'quvchilar tafakkurini yanada boyitish pedagoglarning ta'lim berish mahoratini yanada oshirishga xizmat qiladi mazkur maktabdagi galdagi ochiq dars 5 sinf o'quvchilar o'rtasida bellashuv sifatida o'tkazildi ochiq darsda o'quvchilar na qadar zirak ekanligini ularning savollarga tezkorlik bilan bergan javoblar orqali ham anglashimiz mumkin shuni alohida ta'kidlash joizki ochiq darsda zamon talabiga javob beradigan texnologiyalardan oqilona foydalangan holda dars olib borilgani o'quvchilarni mavzuni tezda o'rganishga ushbu fanni mukammal egallashlariga zamin yaratadi ko'rib turganingizdek ochiq darsda har xil qiziqarli va xilma xilligi bilan ajralib turuvchi metodlardan foydalanishi o'quvchi yoshlarning ushbu fanga qiziqishlarini orttirib matematika fanni mukammal o'rganishga zamin yaratishi shubhasiz jumladan o'quvchilar darsda guruhlarga bo'linib bilimlarni sinovdan o'tkazish orqali ilmlar olamini yanada boyitishdi darsni malakali pedagoglar jamoasi kuzatib borishdi xabaringiz bor ayni kunlarda nafaqat o'zbekistonda balki dunyoning barcha mamlakatlarida bobokalonimiz alisher navoiy tavalludining 579 yilligi hamda zahriddin muhammad bobur tavalludining 530 yilligi keng nishonlanib kelinmoqda shu munosabat bilan kun davomida o'tkazilgan ochiq darslar maktabdagi navoiyxonlik hamda boburxonlik tadbiriga ulandi. Zahiriddin muhammad Afganistan'da devlet kızdı. 1526 yılı Hindistan'a geldi. Bağdurlar sıralasın 332 yıl Hindistan'ın başkaydı. maktabda bunday tadbirlarni tashkil qilishdan asosiy maqsad yosh avlodni bobolarimizning nodir meroslari bilan yaqindan tanishtirishdan iborat buyuk mutafakkir alisher navoiy qalamiga mansub har bir g'azal dunyoning barcha tillariga tarjima qilinib maroq bilan sevib o'qilmoqda insonlar qalbini qalamining sehri bilan zabt etgan bobomiz g'azallari ilm ma'rifat va kamolot koni desak hech ham adashmaymiz zahriddin muhammad bobur ham mahobatli sarkarda hamda buyuk shoirdir bobur yozgan ruboiylarning ilgari <sumurgaan>, vatanni qo'msash sevish asrab avaylash kabi ezgu g'oyalar yosh avlod ongiga xavf soluvchi yot g'oyalarga qarshi kurash qurolidirfevrald andijonda tavallud topdim aumarsha mirzo vafotidan keyin o'n yoshimda taxsga o'tirdim taxt uchun tinimsiz kurashlar davom etardi bir ming yillarda samarqandni bir ming besh yuz ikkinchi yillarda o'shvaunin atroflarini egallab oldi. tadbir davomida o'quvchilar o'z iste'dodlarini to'liq namoyon qila bilishdi iste'dodli o'quvchilar tomonidan alisher navoiy hayoti haqida sahna ko'rinishi namoyish qilindi sahna ko'rinishida alisher navoiy siymosi nihoyatda mahorat bilan ijro qilindi yaxshilikka mehr oqibatga chorlovchi g'azal va ruboylarni o'quvchilar juda ifodali va ta'sirli qilib aytishdi tadbir yakunda esa iste'dodli o'quvchilar faol ishtiroklari uchun maktab ma'muriyati tomonidan faxriy yorliqlar bilan taqdirlandilar thank o'quvchilarning intellektual salohiyatini yanada rivojlantirish maqsadida umumta'lim maktablarida fevral matematika informatika fanlar oyligi o'tkazilmoqda kuni kecha iliqala tuman xalq ta'lim bo'limiga qarashli 5 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham oylik doirasida ochiq dars tashkil etildi 1 sinf o'quvchilari ishtirokida bo'lib o'tgan mazkur ochiq dars davomida jajji o'quvchilar o'zlarining matematika savodxonligini namoyish <laughs> qilishdi bu si Jajju o'quvchilarining matematika faniga qiziqishlarini ekraningizdagi tasvirlardan ham ko'rishingiz <laughs> mumkin berilgan topshiriqlarni hech qiynalmasdan yechayotgan jajju o'quvchilarining matematika fandan bilimlari yuqori ekanligini payqash mumkin o'qituvchi yangi mavzuni tushuntirish jarayonida ko'rgazma qurollari hamda taxta bilan ishlash metodikasini chuqur bilishini payqash mumkin. mumkinochalarni himoya qilib xonasi yoniga o'tkazishimiz kerak xonasi o'tkazishimiz uchun berilgan har bir savolga tezlik bilan javob qaytarayotgan ushbu jajju o'quvchilardan kelajakda yurtimiz ravnaqiga o'z hissasini qo'sha oladigan kobil insonlar yetishib chiqishiga ishonchimiz komil uchta onlik sakkizta shuningdek ushbu maktabda pedagog nazokat sherimbetova tomonidan ham matematika fanidan ochiq dars tashkil etildi 3 sinf o'quvchilari bilan birgalikda tashkil qilingan mazkur ochiq dars ertak usulida bo'lib o'tdi. o'tdiolik sanoq tartibi bilan katta sonlarni hosil qilish oson noan'anaviy usulda bo'lib o'tgan mazkur ochiq darsdan maqsad o'quvchilarni matematika faniga qiziqtirishdir darvoqe bugungi taraqqiyot zamonida har bir sohada yuksak marralarni izlab ulkan ishlar amalga oshirmoqda bu maqsadli sohalar qatorida ta'lim yo'nalishidagi keng ko'lamli islohotlarni alohida e'tibor bilan tilga olish joiz so'nggi yillarda ta'lim muassasalarining jahon andozalariga mos tarzda sifat bosqichining yuqorilayotgani albatta soha xodimlarining fidoyiligi mehnatlari mahsulidir beshinhi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi pedagoglari ham darslarni samarali o'qitishga bel bog'laganlar ushbu aniq fanlar oyligi doirasida bo'lib o'tgan mazkur ochiq darsda ham o'quvchilarning salohiyati va bilim darajasi yana bir marta sinovdan o'tkazildi bu kabi fan oyliklarining ochiq darslar tadbirlar ko'rinishida tashkil etilishi o'quvchilarning fanlarga hamda bilim olishga bo'lgan qiziqish va ishtiyoqlarini o'stiradi egallagan bilimlarini esa puxta takrorlashlariga zamin yaratadi har bir o'quv yilining fevral oyi matematika fan oyligi sifatida barcha maktablarda keng ko'lamda nishonlanadi bu fan oyligiga bag'ishlab barcha maktablarda ochiq darslar namunali darslar tashkil etadi buyuk matematik olimiz qori niyoziy matematika fanlar ichida shoh sen uning sirlaridan bo'lolgin ogoh deya ta'rif bergan haqiqatdan ham matematika barcha fanlarning shoxidir shuning uchun ham biz bu fanni chuqur va puxta o'zlashtirishimiz va butun e'tiborimizni iloji boricha shu fanga qaratishimiz kerakligini aytib o'tdilar yana bundan tashqari ikki ming yigirmanchi yilning yigirma to'rtinchi yanvar sanasida o'zbekiston prezidenti shavkat miromonovich mirziyoyev xalq o'zbek xalqiga bo'lgan murojaatnomasida matematika fanini yanada rivojlantirish matematikaga ixtisoslashtirilgan maktablar sonini ko'paytirish kerakligi haqida ham o'z fikrlarini ilgari surib o'tdilar mamlakatimizda qishloq xo'jaligi sohasida amalga oshirilayotgan qishloq xo'jaligi sohasini tubdan isloq qilish vazifasi mamlakat hayoti va iqtisodiyotida agrar sohaning tutgan o'rni mamlakatning iqtisodiy mustaqilligini ta'minlashda muhim ahamiyatga ega ekanligidan kelib chiqmoqda hozirgi kunda joriy yil hosili uchun tumanda ekin ekiladigan yerlar kuzgi shudgor qilindi dalalarga mahalliy o'g'it chiqarilgan sug'oriladigan maydonlarga sho'r yuvish ishlari olib borilmoqda deyarli barcha xo'jaliklarda ekin maydonlari bahorgi ekish mavsumiga tayyorlangan bu yilgi tabiat injiqliklari barchamizdan har qachongidan da mas'uliyatli va e'tiborli bo'lishni talab etyapti buni yaxshi anglagan g'allakorlarimiz ekinlar parvarishini barcha agrotexnik tadbirlar ga <görü> rioya etgan holda yuqori sifat bilan amalga oshirishmoqda hozirda g'allazorlarni mahalliy o'g'itlantirish ishlari olib borilyapti ayni paytda qala tumani dumanqala ovul fuqarolar yig'inidagi o'ysalang yog'dusi fermer xo'jaligida ham yerlarni o'g'itlantirish ishlari jadallik bilan amalga oshirilmoqda bu haqda fermer xo'jalik rahbari shunday dedi. bizlar uh, 2020 yil hosil uchun ekilgan 16 gektar buğdaydan 10 hektar hektarını e, hazır bir güne mahalli oğut bilen mahalli oğut bulduk. Kuda kalaza kalgan 6 hektarını şu haftanın içinde bulup e, su gariş, başka işlerini yine işe veremiz. Şu devlet aldığınızı rejimizin ziyadı bilen beceremiz. Yelimizin dastırkanı için şu dan yığıştırıp geçtiremiz. Şimdi büyülgü plan hazır. 30 santim yerden 40 48 tonla şu ziyade bilen beceremiz. Diyor hazır işçi nesi 10 kişi işletiyor. darhaqiqat qishloq xo'jaligi sohasida barcha agrotexnik tadbirlarning o'z vaqtida amalga oshirilishi hosil unumdorligini ta'minlaydi hozirda mazkur fermer xo'jaligida o'n olti gektar yer maydonidan o'n gektari o'g'itlandi va qolgan yani yer maydonlarida ham o'g'itlash ishlari tez kunlar ichida sifatli amalga oshiriladi g'alla maydonlariga mahalliy o'g'it oğut... jamg'arish xandaklar qazish va sharbat usulida sug'orish bo'yicha kechiktirib bo'lmaydigan dolzarb vazifalar belgilab olinib o'z vaqtida amalga oshirilmoqda yuqori hosildorlikka erishish maqsadida har bir gektar g'alla maydoniga belgilangan me'yorda mana shunday mineral o'g'it beriladi sug'oriladigan yerlarda kuzgi bug'doy yetishtirishda azotli fosforli hamda qalayli o'g'itlardan tashqari mahalliy o'g'itlar ham yuqori hosil olishga zamin yaratadi bu albatta qilingan samarali mehnat ayniqsa dehqon va fermerlarga yaratib berilayotgan shart sharoitlar natijasidir qishloq xo'jaligi sohasida belgilangan agrotexnik tadbirlarning o'z vaqtida bajarilishini ta'minlash o'z o'rnida aholining oziq ovqat mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini qondirishga pirovard natijada xalqimiz turmush farovonligini yanada oshirishga xizmat qiladi bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi etvdn uzoqlashmang xayr salomat bo'ling